Xudo xayringizni bersin. Bir xamirlik un olib keling. Ro'zamizni qizlar bilan nonsiz, yarim kosadan sut ichib tutdik. Iftorlikka non qilay, un topib keling. Tutgan ro'zangni menga minnat qilma. Tutgan bo'lsang, o'zing uchun tutibsan. Siz ro'za emassiz demoqchisan-da. Hech ham unday demoqchi emasman. Dadasi bir kun insof bersa, ro'zani ham tutarsiz. Namozni ham o'qirsiz. Dedi ishga borish uchun kitob daftarlar solingan, sumkasini qo'liga olgan Muqaddas. Ishdan kelgunimcha un olib kelsangiz, non yopardim. Biror xamir ovqat ham qilardim. Qizlar nonsiz ro'za tutishyapti. Charchab qolishmasin deyman-da. Charchasa tutishmasin. O'shqirdi Ro'ziboy. Kim qo'yibdi mushtek qizlaringa ro'za tutishni? Xo'p, 60ga kirsa tutadi hali. O'zingiz ro'za oyida tug'ilganingiz uchun ismingizni Ro'ziboy qo'yishgan-ku. Bu oyni hurmatini qilsangiz bo'lardi, dadasi. Dedi Muqaddas eshikdan chiqar ekan. 60gacha kim bor, kim yo'q? 60dan oshasan degan hujjatingiz bormi yoki? Sen gapga o'qigansan, bor, ishingga jo'na. Boshimni og'ritib yubording. Dedi Ro'ziboy yuziga ko'rpani tortib. Men picha mizg'ib olay, boshim og'riyapti. Ramazon demay, ro'za demay, tong otguncha ulfatlar bilan aroqxo'rlik qilgan odamni bosh tirsillab yorilib ketmaganiga men hayronman. Dedi Muqaddas darvozaga qarab yurarkan. Ro'ziboy uning so'zlarini eshitmaslik uchun ko'rpaga burkanib oldi. Muqaddas maktabdan kelib, eng avval erini surishtirdi. Farangiz dadan kelmadimi? Peshingacha uxladilar, javob berdi Farangiz. So'ng turib yeyishga bir nima topolmay, so'kinib chiqib ketdilar. Iftorlikka nima qilamiz, aya? So'radi Mehrangiz. Uyda hech nima yo'q. Bilaman, sen ham yuragimni ezma, dedi Muqaddas. Shu bugun oyligimizni berishar degandim. Afsuski, keyingi haftada ham oylik bo'lmas emish. Nima qilsa ekan? Tog'amdan yordam so'rasakchi, dedi Farangiz. Uyat qizim, tog'ang bo'lsa ham bir beradi, ikki beradi. Uning ham bir etak bolasi bor, dedi Muqaddas. Shu siz ham 2-3 marta pul so'rab bordilaring. Endi uyalaman. Dadan kelsinchi, tayinlagandim un olib kelar, olib kelsa non ham yopamiz, biror ovqat ham qilarmiz. Shu payt tushdan keyin o'qiydigan Sarvara chopib hovliga kirdi. Dadam kelyaptilar, dedi hovliqib. Ammo gandiraklab kelyaptilar, dedi Sarvara. Gandiraklab kelgani ham mayli, ichkariga kirib, ko'ziga ko'ringan chelak bormi, tog'ara bormi, daranglatib tepib keldi. Ha nima? Hiqqilladi Ro'ziboy. Nega ko'zingni olaytirasan? Ha, ichdim. Jo'ralar qo'ymadi, dedi Ro'ziboy. Uyalmaysizmi? Axir bugun eng ulug' kecha, Laylatul Qadr. Odamlar bu tunni yil davomida intiq kutadi, tayyorlanadi. Sizni ahvolingizni qarang, dedi Muqaddas. O'sha tillo laylagingni o'zing ushlab olaver. Ko'zini yirib qaradi Ro'ziboy. Men tilloingdan ham, laylagingdan ham bezorman. Ha, sizga aroq bo'lsa, aroq xurjuralaringiz bo'lsa bo'lgani, dedi Muqaddas. Bir xamirlik un so'ragan edim. Noinsof. Unga pul yo'q, dedi o'z xonasiga yo'l olgan Ro'ziboy. Aroqqa pul boru, unga pul topilmaydi ya. O'tirib qoldi Muqaddas. Yer yutsin o'sha aroqni. Yergina yutsin o'sha aroq sotadigan do'konni. Yer yutmasa rozi emasman. O'sha aroqni ishlab chiqarganni-yu, uni sotganni ham. Muqaddas qizlarga nima deyishni bilmay, hademay iftorlik chog'ida nima yedirishni bilmay, ilojsizlikdan, xorlikdan izillab yig'lab yubordi. Ayajon, yig'lamang. Uni quchoqlab oldi Farangiz. Bu kunlar ham o'tib ketar. Qachon? Qachon o'tib ketadi, qizim? Battar uvvos tortdi Muqaddas. O'tib ketar, o'tib ketar deb 40ga kirdim, qizim. Bu dadangga insof berar, insof berar deb shu piyonista bilan 18 yillik umrimni xazon qildim. Bu nima ahvol? Shunday ulug' kechada, hammangiz intiq kutgan kechada uyimizda bir burda non bo'lmasa, bir so'm pul bo'lmasa. Ayajon, menda pul bor, dedi Sarvara. Mana maktabdan kelayotganimda tog'am berdilar, 5000 so'm.
Menda ham 1000 so'm bor, dedi Farangiz cho'ntagini kovlab. Menda 500 so'm bor, dedi ayasiga pul uzatgan Mehrangiz. Ehhe, boy bo'lib ketibmiz-ku. Ayanchli tabassum qildi Muqaddas. Bozorni ko'chirib kelsak bo'ladi bu pulga. Anora, senda ham pul bordir. Iyi, dedi hal bog'chaga boradigan Anora. Dadam menga pul bermaydilar, dedi Anora. Muqaddas hammasi bo'lib 10 ming so'mga bormaydigan xazinasini mahkam changallab bozor aylandi. Ikkita nonning o'zi 3 ming so'm bo'ldi. Qolgan pulga 5 oviga 5 ta Rolton olmoqchi ham bo'ldi. Rolton o'lgur bir marta ishga yetadi. Sabzavot olsam 2-3 marta ovqat qilaman, deb o'ylab sabzavotlar sotiladigan peshtaxtalarga qarab burildi. Kartoshka necha pul? So'radi sotuvchidan. 1,5 ming so'mdan, javob berdi sotuvchi. Manavi maydalarichi? Imanibgina so'radi Muqaddas. Maydasi 1000 so'mdan. Sabzilar necha puldan? Piyozchi? Sabzi piyozlarini ham maydasini narxini aytaymi? Dedi sotuvchi chimirlib. Muqaddas o'zining ahvolidan, o'zining xo'rligi keldi. Kerak emas, dedi-da nari ketdi Muqaddas. Bir necha sabzavot sotuvchilardan narx-navoni surishtirib, bozordagi eng mayda kartoshka, piyoz, sabzilardan 2 kilodan sotib oldi. Qarasa 500 so'm ortib ham qolibdi. Anoraga bitta muzqaymoq ham oldi. Ana bugun qanday kun ekanini bilasizlar-ku, dedi hovliga kirib kelgan Muqaddas. Bugun hamma narsaga baraka ingan. Sizlar yig'ib bergan pulda ham baraka bor ekan. Qaranglar, shuncha narsa sotib oldim. Anoraga muzqaymoq ham oldim. Ure, deb yubordi Anora. Mazza qilib yeb ol. Muzqaymoqni qizchasiga uzatdi Muqaddas. Bizlar endi iftorlikkacha sabr qilamiz. Muqaddas qo'lidagi sabzavot solingan sumkani Farangizga tutqazdi. Qizim, Mehrangiz ikkalangiz kartoshka sabzilarni yuvib artinglar. Go'shtsiz bo'lsa ham o'zim sizlarga bir sho'rva qilib beray, dedi Muqaddas. Qizlar sabzavotlarni yuvib artishdi. Muqaddas qozon osti. Iftorlik dasturxoni kamtarona bo'lsa-da, Muqaddas bilan qizlarning kayfiyatlari yaxshi edi. Ular bugungi iftorlik lahzalarini necha kundan beri intiq kutishardi. Muqaddas qizlariga, qadr kechasi nima niyatlaring bo'lsa, aytinglar, hammasi ijobat bo'ladi, deb o'rgatgani uchun qizlari bor niyatlarini iftorlik chog'i aytamiz deb tayyorlanib yurishardi. Nihoyat iftorlik payti ham yetib keldi. Bir piyola suvni oldiga qo'ygan Muqaddas qo'llarini duoga ochdi. Allohim, mayli o'g'il bermading, endi qizlarimning baxtini ber. Yaxshi joylardan iymon, insofli kuyovlarni ato et. Iloyo, qizlarimni mendek xor qilib qo'yma. Ular xorlikni ko'rmasin. Iloyo, ayajonimning umrini uzun qil, duo qildi Farangiz. Dadamizga insof ber. Iloyo, xonadonimizga baraka ber, duo qildi Mehrangiz. Totuvlikni ber. Iloyo, ayajonimning ham pullari ko'p bo'lib ketsin. Bu Sarvaraning duosi edi. Sen ham duo qil, dedi Farangiz Anoraga. Mayojna ko'p bo'lsin, dedi Anora. Hammamizga yetsin, de, kuldi Muqaddas. Iftorlik qilishdi. Muqaddas Farangiz va Mehrangiz bilan birga shom namozini o'qib, uzoq duo qildi. Yig'lab-yig'lab duo qildi. So'ng o'rnidan turib, ko'zlarini artdi-da Farangizga o'girildi. Bor, dadangni ham uyg'otib chiq. Ovqatni suzamiz. Muqaddas hammaga ovqat suzdi. Ro'ziboy ham pishillab chiqib, dasturxon atrofiga o'tirdi. Kosani qoshiq bilan bir ikki kovlab ko'rib, aftini jiyirdi. Go'shti yo'q-ku. Shu ham sho'rvami endi? Shunday deb Ro'ziboy qoshiqni zarda bilan dasturxonga tashladi-da, o'rnidan turib, yana ko'chaga chiqib ketdi. Muqaddas qizlari bilan birga xufton namozini ham o'qidi. Sarvara bilan Anorani o'rniga yotqizib, ular uxlagach, yana jaynamozni to'shadi. 2 rakat nafil namoz o'qidi. Ikki tarafga salom berib qarasa, Farangiz bilan Mehrangiz ham uning ortida, jaynamoz ustida o'tirishibdi. O'zingga shukr, shunday aqlli qizlarni berib qo'yganingga shukr, pichirladi Muqaddas. Tafsiri Hilol kitobini olib kelib, biror soatcha kitob o'qidi. Qizlari diqqat bilan quloq solishdi.
agar uyqularing kelsa, sizlar yotib uxlanglar, dedi muqaddas qizlariga. Bilasizlar, men bu kecha uxlamayman. Bu kecha sir sinovatlarga to'la kecha. Bugun uxlamay ibodat qilib chiqqan, kitob o'qib duo qilib chiqqan bandasiga Alloh barcha tilaganlarni beradi. Bu kechada sizlar so'rab charchab ketasizlar, ammo men berib charchamayman der ekan. Mening o'zidan so'raydiganlarim bor, dedi muqaddas. Ayajon, bizlarni ham so'raydiganlarimiz bor, dedi Farangiz. Bu kecha biz ham sizni yoningizda uxlamasdan tong ottiramiz. Zora oilamizga yaxshi kunlar kelsa. Aylanay o'zimning aqlli qizlarimdan. Qizlarning boshini sipaladi muqaddas. Kelinglar, bo'lmasa birgalashib duo qilamiz. Faqat yig'lamasdan duo qiling, dayajon, dedi Mehrangiz. Yig'lasangiz bizlar ham xafa bo'lib qolamiz. Yo'q, bu kecha yig'lamayman, dedi muqaddas. Bu kecha sizlarning haqqingizga duo qilaman. Muqaddas duoga qo'l ochdi. Unga qizlar ham qo'shildi. Allohim, Farangiz qizim bu yil universitetga kirmoqchi. Omadini ber. O'zimdek sidqidildan xalqqa xizmat qiladigan o'qituvchi bo'lsin. Mehrangiz litseyga kiradi. Uning ham o'qishlariga omad ber. Litseyda yaxshi o'qib, kelajakda u ham oliy o'quv yurtiga o'qishga kirsin. U ham elimizga, yurtimizga naf tegadigan inson bo'lsin. Allohim, Sarvara qizim ham maktabda a'lochi. Uning ham o'qishlariga omad ber. U ham opalarining ortidan borib, maktabni a'lo baholarga bitirib, yaxshi inson bo'lsin. Allohim, Anora qizimni o'z panohingda saqla. Sog' salomat katta bo'lishini nasib et. Allohim, bolalarimning dadasiga ham insof ber. Ichishni tashlab, boshqalardek namoz o'rgansin. O'zinga ibodat qilishni o'rgansin. Ichmasa, qo'lida guldek hunari bor. O'zing xo'jayinimni yomonlardan yiroq qil. Yaxshilarga yondashtirgin, deb duo qildi muqaddas. Tun yarmidan oqqanda kitob o'qib, ibratli hikoyalarni bir-biriga so'zlab o'tirgan ona bolalarning tinchini hovlida kimningdir daranglatib tepilgan ovozi buzdi. Dadan keldi shekilli. Men chiqib qarayman, dedi muqaddas. Sizlar o'z ishlaringiz bilan mashg'ul bo'linglar, chalg'imanglar. Farangiz, sen Qadr surasini singlinga yana bir marta o'qib berib, ma'nolarini tushuntirib ber. Men ungacha dadangni o'rniga yotqizib kelaman. Muqaddas shoshib hovliga chiqdi. Eshik oldida chayqalib turgan erini ko'rib, kayfiyati buzildi. Voy ey, nima baloni ichib keldingiz? Dadasi hidiga toqat qilib bo'lmayapti-ku, dedi muqaddas. Seni ishing bo'lmasin, dedi Ro'zboy g'uldirab. Samandar qo'lbola vino qilgan ekan. Shuni ishdik. Qadr kechasi ya, dadasi, Qadr kechasi. Erini suyab ichkariga boshladi muqaddas. Butun dunyo musulmonlar bu tunni bedor bo'lib, ibodat bilan, duo bilan o'tkazishyapti. Sizni yurishingizni qarang. Biz ham uxlaganimiz yo'q, pixilladi Ro'ziboy. Vino tugab qolmasa, biz ham ertalabgacha o'tirardik. Siz bilan gaplashib, odam baraka topmaydi, dedi muqaddas Ro'ziboyni o'rniga yotqizib. Ertalabgacha ichib chiqqandan ko'ra uxlaganingiz ham yaxshi. Gunohingiz kamroq bo'ladi. Yotib uxlang. Bu yoqqa kel. Ro'ziboy muqaddasning ko'ylagi etagidan tortdi. Istasang, uxlamay ham chiqishimiz mumkin. Bas qiling, dedi muqaddas qahr bilan. Qizlar Qur'on o'qib o'tirishibdi. Siz o'z qizlaringizdan o'rnak olsangiz yaxshi bo'lardi. Bor, bor, ibodatingni qil, pishqirdi Ro'ziboy. O'zingga bitta o'g'il ham so'ra. Muqaddas bir nimalar demoqchi bo'lib, biroz tikilib turdi-yu, odamning har balo bo'lgani yaxshi, deb xonadan chiqib ketdi. Bomdodni o'qiganlardan so'ng, bugun yakshanba bo'lganidan biroz uxlab olish uchun yotgan muqaddas choshgohgacha uxlab qolibdi. Turib yuz qo'lini yuvib, qizlarni axtardi. Ularning ovozi oshxonadan kelayotganini sezib, shu yoqqa qarab yurdi. Oshxonaga kirib, hayratdan og'zi ochilib qoldi. Farangiz va Mehrangiz qiymalagichdan go'sht chiqarib chuchvara bukishar,
Sarvara sarxil mevalarni kattakon idishga terish bilan band edi. Burchakda bir qop katta-katta kartoshka, bir qop tilloday tovlanib turgan piyoz, bir qop sabzi, 4-5 litrlik idishda kunga boqar yog'i turardi. Stol ustida 5 kilochi keladigan lahm go'sh yotardi. Tushim mo'nginmi? Deb yubordi Muqaddas. Buncha narsa qayerdan keldi? Siz sovutgichni ochib qarang, dedi Sarvara. Muqaddas sovutgichni ochib, dod deb yuborishiga ozgina qoldi. U sovutgichlar oxirgi marta qachon hozirgidek to'la bo'lganini unutib ham yuborgan edi. Sovutgich ichida sariyog' pishloqlar, tuxumlar, shirinliklar, har xil idishdagi sharbatlar, salqin ichimliklar terilib turardi. Bitta tokchasi esa to'la muzqaymoq edi. Birontang tushuntirib bersang-chi, nimalar bo'lyapti o'zi? Dedi stulga o'tirib qolgan Muqaddas. Shu payt Farangiz bitta xatni olib, Muqaddasning qo'liga tutqazdi. Ayajon, kechasi bilan qilgan duolaringiz ijobat bo'ldi, dedi Farangiz. Bitta kattakon yuk mashinada bu narsalarni olib kelgan amakilarning o'zlari bularni oshxonamizga joylashtirib ketishdi. Bitta yelim xaltaning ichida ko'p pul bilan shu xat ham bor ekan. Ayniqsa, Anoraning duosi ijobat bo'libdi-da, dedi Muqaddas mayus bo'lib va xatni ochib o'qiy boshladi. Assalomu alaykum ustoz. Men sizning ilk o'qitgan shogirdlaringizdan biriman. Siz bergan ta'lim tarbiyangizning sharofati bilan bugun katta bir korxonaning rahbariman. Kecha qadr kechasi bo'lgani uchun bir yillik zakotimni o'z yaqinlarimdan kimgadir berish uchun kelgan edim. Bozorga kirib tasodifan sizni ko'rib qoldim. Qanday bozorlik qilayotganingizni ko'rib yuragim ezilib ketdi. Ustoz, meni kechiring. Men sizning ahvolingizdan xabardor bo'lmaganim uchun kechiring. Ammo sizni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Zakotimni kimga berishni Alloh menga ko'rsatdi. Ushbu narsalarni bir shogirdingizning zakoti o'rnida qabul qiling. O'tinaman. Vaqtida sizdan xabar olmagan shogirdingizni kechiring. Xatni o'qigan Muqaddasning yuzlarini ko'z yoshlari yuvib tushardi. O'zingga shukr. Allohim, o'zingga shukr. Mening o'g'lim yo'q emas. Meni o'g'illarim ko'p. Juda ham ko'p, deb pichirladi Muqaddas.